Hammaga assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan man Asadulloh va bugun biza mana ovoz berilmagan videolarimga ovoz beramiz. Qani unda boshladik. Bu yoqda yo hammaga assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan man Asadulloh va bugun biza Minecraft o'ynaymiz. Xo'sh, hozir biza создать мир qilamiz. Yo'q, создать мир emas, yoki qilmaymiz. Короче, biza hamma создать мир qilamiz, hamma narsani kreativdan olamiz. Biza bugun Ender Dragon o'ldiramizmi, nima qilamiz? Короче, biz bugun qiziqarli narsani qidiramiz Minecraftda. Qani unda boshladik. Bo'ldi, bo'ldi, videoni to'xtatib hamma narsani kreativdan olib oldim. Короче, qani endi birpas yuramiz de. Daydi nima qilishni ham bilmayman, bor. Kreativga o'tib ko'ramiz ham. Kreativga o'tib boshqa joylarga qazib, qazimasdan просто так hamma narsaga o'tadigan qilib ko'ramiz, давайте. Нормально. Xo'sh, выживание. Нормально. Развивать. Boshqa narsaga bosilib ketdimi что-то. Bo'ldi, Nigraga bosamiz. Niro. Mana shu выживание. Стоп, nima qilishni axir o'zim ham bilmayman. Nima qilsam bo'ladi? Ah, yomon tushdim lekin. Jonim judayam tez so'ladi, shuni bilaman. Ana, уже birpasda to'ldi. Qani, давайте boshqacharoq narsalarni qilib ko'ramiz. Очистка rejimga o'tdik. Xo'sh, bu yerda nima bor ekan? Bu yerda hozircha hech narsa yo'q. Oltin olma olamiz, judayam kerak. Так, sehrlanganni olamiz. Albatta, sehrlangan judayam kerak bo'ladi va biz выживание ga o'tib, mana bu yerdan bitta joy qidiramiz. Qani boshladik. Xo'sh, hozircha yo'q. Omadni qaranglar, bolalar. Yo'q, omadni qaranglar, bolalar. Hozir bolalar, man sizlarga shu joyda sizlar sezmay qolgan bo'lsanglar kerak, qarab turinglar. Man hozir ko'rmadim buni, to'g'risi. Qarab turinglar. Hozir pastga tushaman, pastga tushaman. Tezroq tushsamchi. Hozir oddiyga o'taman, pastga tushishim kerak hozir. Unaqa past yuraman. Blok to'plab, yo'g'i, shaxtaga tushaman, shaxtaga tushib ko'raman. Shaxtada hech narsa bo'lmaydi. Va men keyin yana chiqib ketiraman. Umuman. Qarab turinglar, hozir yana bas shundoq pastga tushadigan o'taman. Sal o'tkazaylik. Ovoz beraveramiz, давайте. Xo'sh, bolalar, men hozir pastga tushib ko'raman va narsa qidiraman. Yo'q, pastda hech qanaqa temir ham, olmos ham yo'q. Lekin topilish foizi juda ham ko'p. Давайте boshqa narsalar ham qilib ko'ramiz. Xo'sh, ko'ramiz, просто так blokli. Давайте kirka bilan kovlab ko'ramiz. Balki olmos, temir, oltin toparmiz yoki zumrad umuman. Yoki topolmaymiz. Yo'q, topolmaymiz. Kecham. Давайте yana ham ancha kovlayveramiz. Blok, balki blok yo'qotgandirmiz просто так. Yaxshilar, mana shu yerda agar olmos chiqib qolsa, men yomonam hayron qolardim. Yo'q, bitta ham olmos chiqmayapti. Nimaga hech bo'lmasa temir ham chiqsa mayli edi. Temirdan xursand qilarmidi? Yo'q, bo'ldi, yetadi. Bloklarimiz ko'paydi. 20, hozirgina 30 tadan ko'p edi. Yana bitta blok qolib ketdi. Nima farq? Давайте mana yana boshqa joylarga o'tamiz. Cheatlar bor ekan bu yoqda. Hamma Roblox nima, Minecraft cheatlari. Xo'sh. Bu yoqda hamma загрузка dan qidiramiz. Nima edi? Загрузка. Настройка dan qidiramiz. Bosim yo'q. Просто bizga hech narsa kerak emas. Bo'ldi, bu yerda oddiy настройка da qilganlarim bor. Xo'sh, mana bunda biz pastga o'tiramiz. Копьё, mana копьё bor, ancha yaxshi копьё. Копьё bilan ko'p narsa qilsa bo'ladi. Mana bittada o'ldiradi. Tezroq o'tsam nima bo'larkan shu joyda? Ko'proq tayoq yasab olamiz. Bizada daraxt. Bundan masalan narsa yasasa bo'ladi, bizga lekin uncha kerak emas. Farqi просто так birinchi shartni bajarish uchun olamiz buni. Shartlarni bajarish uchun. Bular uncha qiziq. Давайте o'zi bitta qiziqroq joy qidiraylik, namuncha mana shunda o'tiraveramiz. Qiziqroq joy. Bolalar, ana ko'ryapsizlarmi? Boya man o'sha narsani ko'rolmadim. O'sha narsani men boya ko'rolmadim. Ko'rmay qoldim. Tushunasizlarmi? Man endi ko'rdim-da bu narsani. Короче, videoni davom ettiramiz. O, ko'ryapsizlarmi, qanaqa zo'r narsani topdim. Bu yerda aniq qiziq narsalar ko'p bo'ladi. Qani unda? Hozir mana shu yerda oddiyga o'tamiz, выживания ga. Творческий ga o'tmay. Adashib ketdim, bolalar, adashib ketdim. Hozir выживания ga o'tib olamiz. Mana bu yerdan выживание. Boshlaymiz unda videoni. Xo'sh, bu yerda nimadir bormi? Что-то, o, ana nima? Nima u? Esimdan ham chiqib ketibdi nimaligi. Давайте blok qurishni boshlaymiz. Ha, aytgancha, bu yerda videoni to'xtatib turuvdim, uzr, bolalar. Mana bitta narsalar, bu oddiy toshli кирка, nima qilamiz o'ziga? Bu ikkita, lekin yorug'ligi bor. Yorug'likni olishimiz kerak. Nimaga o'xshamayapti? Давайте. Ana. Xo'sh, bo'ldi. Bizada yorug'lik bor, ana o'sha. Yaxshi, ancha yaxshi. Xo'sh. Boshlashimiz kerak. O, ana ikkita Endermanni ko'zi yaxshi. Endermanni ko'zi teleportatsiya qilishimizga juda ham kerak bo'ladi. Xo'sh, buni nima bor? Eng kerakli narsalar shu deb o'ylayman man. Shu yerda hech narsa yo'q, bunda qiziq narsa emas ekan unaqa. Bu mana nima? Bu temir, ana temir. Bularning ichida shunda temir tushadimi? Xo'sh, menda temir bor. Yaxshi. Bundan yo'q, bundan ham temir. Bundan ham temir. Yaxshi, undan ham temir tushadi, aniq-ku bu. Temir bir. Nima bu o'zi? Mayli, temir. Ye, zumrad. Давайте bundan olmos tushadi. Yo'q, temir ekan. Bundan zumrad yaxshi. Zumradni qishloqlar bilan savdo qilsa bo'ladi. Bu nima? Yo, oddiy kiradigan joymi? Yo'q, suv ekan-ku, suv, suv bilmabman, suvligini bilmabman. Bizga blok kerak, mana shuni yopib qo'yaylik. Xalaqit beradi bo'lmasa judayam. Suv ham tugaydi ekan bitta-bitta. Endi buni solib qo'y. Tashlab yubordim-ku. Mayli, farqi yo'q, o'zi hozir blok uncha kerak emas. Yo'q, suvga tepadan tushsa bo'larkan. Zo'r-ku. Давайте mana shu yerda nimadir bor deb ko'rgandim, boya nimadir ko'rgandim mana shu yerda. Ha, mana bor ekan rostdan bu yerda. Давайте qani, ey, narsalar bosilib ketyapti. Qani, voy, hozir o'laman. Hozir o'laman. HPga yetishib boshlaydi hozir. Oltin olma ye, oltin olma. Oltin olma ye, yaxshi, yaxshi. Hozircha HP to'lib turaveradi. Xo'sh, ana. O'tib oldik. Bu yerda nimadir qiziq narsa bormi? Yo'q, juda просто так kravatlar bo'ldi. Mana shu yerdan biz chiqib ketaveramiz, bizga farqi yo'q. Keyin nima shu? A, bunga kalit solardi adashmasam. Bizda lekin kalit yo'q. Kalit yo'q bizada. Bizda ham bo'lmas ekan buni. Bedrock ekan, как будто бы. Qanday desert tepaga chiqib qolsam. Bo'laqa, bo'laqa. Ye. Yo'q, qani, mana shu yerdan sakra olamanmi? 360 qilib, давай, let's go. 1, 2, 3, 360. Sal o'xshamay qoldimi? Daydi. Yana bir marta 360. Man blok xalaqit berib qoldi, shunga 360 qilolmadim deb o'ylayman. 1, 2, 3. Uncha uzoqroq sakraman, o, как раз omadimiz kelsa, kerak emas, bittasini yomon. Yo'q, zumrad. Buni omad desa bo'laveradi. Ha, nima bor? Nimadir qiziq narsa cho'ta yo'qmi? Bu ham sinmaydi, Bedrockka o'xshab. Cho'ta zombi to'xtab qolganmi spawn bo'lishdan? Zombi to'xtab qolibdi, zombilar spawn bo'lishdan. Bechora zombilar spawn bo'lgisi kelmayapti. Давайте unda yuraveramiz. Xo'sh, yana shu. O, zumrad, как раз. Nimadir bormi bunda? Yo'q, unda yo'q. O, zumrad. Qiziq narsani o'zi ko'rinmayapti-ku cho'ta bu yerda. Nima qilaman bu yerda, bekor kiribman, bekorga zerikaman. Mayli, давайте mana shu yerda yana narsalarni qidiramiz. Yo'q, bolalar, уже 15 minut videomiz bo'lishiga, уже videomiz, bolalar, 11 minut olib qo'yamiz ya. Juda 15 minut bo'lishiga ozgincha qoldi-ku. Videoni to'xtatamiz shekilli. Nimadir bormi shunda, burchakda hech narsa qilmay. Endi shuni. Ah, tushib ketmadimmi? Yo'q, tushib ketmadim. Yeah. Ayo, tushib ketmadim. Omad bu, omad. Bu просто omad. Omad ko'rasizlarmi, tushib ketmayapman. Давайте, bolalar, nimadir qidiramiz. Bolalar, shu joyda videoni to'xtatamiz va hammaga xayr deb xayrlashib oldim. Bo'ldi, bo'ldi, hammaga xayr.